İnsanın fakirliği beni hiç kaçan kaytarmadı. Bu ruhan, fikren fakir bolsa bu başka mesele. Şunlar talebende, ben siz gene izleyem. Oldun, doyum etken merkezi 30 yılın sizi olasın. Şunlar ligi. Merkez. Ne demek demoqchi men? Mesela radyosu 110 bo'lsa, diametri radyosi necha bo'ladi? 55 bo'ladi. Mana shu 55 olsam to'g'ri bo'ladimi? Ha? Kecha keyingi bosqich. Kimda qanaqa fikr bor? Yo'q, hozir mana bu sirt qanaqa sirt o'zi mana bu chizayotgani. Nomi nima uni? Nima deb o'ylaysiz? Konus bo'lib konus emas. To'g'rimi? Esingizda bormi? Mana to'rlar bor har xil deganimda. To'r ochiq to'r bor, yopiq to'r bor-da. Mana shu joyini radiusini beryapti. Necha ekan radiusi hozir ko'ray-chi? Radiusi 90 deyapti. Ya'ni mana bu yoyi 90 deyapti. Lekin deyapti mana bu yer 15 ko'tarilgan deyapti. Hozirgi radiusimiz ekanda, to'g'rimi mana? 15 bo'lsa, mana bunday, mana bunday chizib olamiz. Ha, mana chizib olamiz. Ha, mana keling, mana bunday qilib, qaysi burchiga? Mana radius 90 ga oshdi. Tutashmalarda chizgan sari aylantish markazini topishimiz kerak. Uning uchun mana shu yoyda, mana shu nuqtadan bitta yoy chizasiz mana. Keyin mana bu yerdan ham yoy chizasiz. Tushundingizmi? Ikkalasi kesishib, mana kesishib aylantish markazi kelib chiqadi. Mana shu markazga qo'yitirib chizsa, mana mana shu yerdan chiqib aytga keladimi? Mana ...55 ekan. Yani mana bu markazda 55 ol deyapti. 55 ölçeyimiz mana. 55 ölçeyip durup mana. Koyamız mana. 55, 55. Bu markazda 30 adam. Markazda 30 adam. Şimdi kayardan başlayayım ben mesela şu konusu çizişte. Kayardan başlayışım gerek. Mayıttan başlayayım ben konusu üçünü kayıttı olamam demiyorum. Konusu üçünü kayıttı olamam. Yozib qo'yibdi, mana bu, ha? Tepasini dedim, eng tepasi. Eng tepasi. Ana endi shuni topdi. Bu emas, bunisi, to'g'rimi? Oldin deyapti, 60 bu tomonga qo'y deyapti. 60 qo'ygandan keyin 100 bu yoqqa ol deyapti. Buni berishdan maqsad mana shu konus, mana bu to'rga qaytdan kirib, qaytdan chiqadi deyapti-da. Tushundingizmi? Voy, o'shining shakli qanaqa deyapti. Buni ishlash uchun, yani chunki bularda markaziy o'q chizig'lari bitta joyda kesishgan joyi bor, mana ko'ryapsizmi? To'r bu tomonda ham bor. Battan obo'mi sharda battan o'tkaza olmaymiz-da, chunki o'zi aylanadi bu. Tushundingizmi? Bu yerda aylana yo'q. Nima qiladi? Prinsipi qanaqa endi? Endi degan sirtlarni markazlar kesgan joyi aylantish markazi bo'lar ekan deyapsiz, ha? Misolchi tushundingiz? Lekin o'tkazayotgan sharimizni radiusi necha bo'ladi degan savol bor. Ya'ni kitoblarda yozgan minimalni radiusda sferani radiusi bor, minimalisi. Minimalni degan bilasiz, eng kichigi degani. Va maksimalni esa, ya'ni eng kattasi necha degani bu. Birinchidan shunday o'tkazish kerakki, sferani eng minimalisini kamida bittasiga tegib urinib o'tsin bittasiga, ikkinchisini kesib o'tsin. Yo'q bo'lmasa ikkalasiga urinib o'tishi mumkin.
eng kichigiga. Masalan, bittasiga urinmasdan bittasini kesib o'tib, bittasiga urinib ikkinchisiga urinmasa, u sfera sizga nima? Hech qanaqangi keraksiz, hech qanaqa nuqta top bermaydi. Mana qarang, biz holatni qanaqa qilamiz? Markaz aniq. Mana bunga urinma qilib ko'ryapman, mana to'rga, mana urinma qilyapmanmi? Olib ketsam buni ham bunga ham deyarli nima qilyapti? Urinib o'tib ketyapti mana. Ya'ni ikkalasiga ham hozir ikkalasiga urinib o'tib ketyapti mana. Agar shu jicha nosimetrik chizib qo'ysangiz, haligi shar yo unga e'tibormaydi, yo bunga e'tibormaydi. O'shuning uchun haligi millimetrgacha to'g'ri chizing deyotganim ham shu sizda. Xo'p, keling shu konusga e'tibor bering. Mana bu konus ha. Konus bo'lsa, shu konusga mana J nuqta bilan K nuqtani kesyaptimi? Teb o'tayapti. Kesmasdan urinib o'tayapti. To'g'rimi? Urindimi? Shuni ikkalasini birlashtirasiz mana bunday qilib, mana. Birlashtirdingiz, ha? Endi to'rni to'rni ham kesib o'tish kerak. To'rni ham mana bu yer bilan, mana bu yer. Mana bu endi J bilan qayda NM qilsak mayli mana N shtrix M shtrix mana. İkalasi ham kesishadi mana. Mana kesishdi ikalasi kesishgandan keyin buni izlayotgan nuqtalarimizdan bittasi shu. Bittasi shu. Men hozircha to'g'ri raqam qo'ysam bo'ladi, bir qo'yib qo'ysam bo'ladi, adash ketmasligi uchun qo'ymay turibman nimaga? Esingizda bo'lsa, o'tgan safargi darsda ham aytganmanki, mana shu ikkita sirni yasovchilar kesishgan joy o'zi bitta nuqta bo'ladi deganman. Esingizda bormi? Mana. Bunisi ham mana. O'zi bittadan nuqtani beryapti-da. Haligi to'g'ridan qaraganingizda. Masalan, shuni 1 desak mayli mana 1. Ha? Shu 1da. Mana hozir men pasta topib olishim kerak-da, to'g'rimi? Mana bilyapsiz, mana pasta topish uchun buni hozir boyitamiz. Xo'p. Mana qarang. Mana. To'g'ri to'g'riligini ko'ring-chi, to'g'ri turibdimi? To'g'ri bo'ldimi? Mana. Ya'ni mana bu chizig'imiz mana 1 bo'ldi-da, mana, to'g'rimi? 1 bo'ldi. Mana buni 2 deb olsam bo'ladi. Masalan, shuni 2 deb olsam bo'ladi, lekin aytdim-ku, nuqtalar qancha ko'p bo'lsa aniq chiqadi dedim-a? Mana shundan 1 mm katta qilib olsak, sferani, shundan 1-2 mm katta qilib olsak. Hop, men olib ko'raychi, mana 2 mm katta qilib olsam, mana bu yerdan o'tadi-da, to'g'rimi mana? Mana bitta o'tadi, ma'qul mana. Mana bunday o'tadimi mana? Mana bunday o'tadi-da, mana, to'g'rimi? Mana bu ham. Sizga kesayotgan nuqtani qarang. Konusda. Kesgan joylarini belgilab olasiz mana. Mana bu yerni kesdi, mana bu yerni kesdi deb. Endi sferamiz bitta emas, ikkita joyini kesyapti-da. Qarang, mana bu bittasi bo'ldi mana. Bunisi yana bittasi bo'ldi, to'g'rimi? Ha, xo'p, buni endi konusni kesuvdik. Endi mana bu to'rni ham kesyapti mana bu yerda mana. To'rni ham kesyapti. To'rni ham kesgan joyini mana bunday belgilasak, bizga mana 2 nuqtani ham beryapti. Bu 2 bo'ldi mana. Bu 3 bo'ldi mana. Maytegisi orqaga ketib 4 bo'ldi. Mana bu necha bo'lib qoldi? 5 bo'ldi mana. 5 ta nuqta chiqdi. Va natijada biz mana bu nuqtani nima qildik? Chizig'ni topdik mana. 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 Ana endi ikkinchi muammo bor. Buni tepadan qaraganda ham topish kerak, axir. Tepadan topamiz. Keling, ikkini topamiz. Mana. Qarang, mana. To'g'ri bo'ldimi? Ha, to'g'ri. Mana. Endi mana bu yerda hozir masal o'sha men uchun ko'rindi, endi sizga ham ko'rinayotgandi, ya'ni ko'rinadigan qilib qo'yaylik mana. Endi men 2 nuqtani topmoqchiman-da bu yerda. 2 nuqtani topishim uchun nima qilaman? Mana bu masofani o'lchab, pastga olib tushib, qaranglar. Qaranglar. Mana shu egri chizig'ni pastga topish kerak deyapti-dek. Qanaqa qilib topamiz? 1 nuqta bilan 5 nuqtani qanaqa topishni bildingiz-a? Masalan, 5 nuqtani qanaqa topamiz? Mana 5 nuqta yo'q hozir. 1 nuqtani hozir tushuntirdim qanaqa topishni.
Qaranglar, o'sha bir nuqtani qana topgan bo'lsak, 5 nuqtadan xuddi shunday topamiz. Ya'ni 5 nuqtadan to'g'ri chiziq, ya'ni bog'lovchi chiziq deymiz-a ko'pincha. Tushiramiz. To'g'ri tushdimi? Yo'q. Bo'ldimi? Mana. Mana. Urasiz. Ya'ni mana shu chiziq, bog'lovchi chiziq tushyapti va mana yerda nima bo'lyapti? 5 nuqta bo'lyapti. Endi xo'p, bularga oson ekan. Agar yasovchisida bo'lsa, mana topilaveradi. Lekin mana bu 2 nuqtani qana topamiz? 2 nuqtadan hozir chiziq tushirdik, to'g'rimi mana? Lekin 2 ni qaytaligini topish uchun dedim. Mana bu kesgan, endi bu ham to'r bo'lganda keyin aylanadan iboratmi axir? Tekislik kesgandan keyin buni mana shu radiusda kesadi dedim, to'g'rimi mana? Shu radiusda kesadi, shu radiusni olib kelib, nima qilyapman? Aylantirib, mana aylantirib kesyapmiz. Ya'ni mana bu sfera bilan hodisadagi radiusimdagi aylana bilan 2 dan tushgan chiziq bilan kesishib bizga nimani berar ekan? 2 nuqtani beradi mana. Tushundingizmi? Tushunmaganlar yana bir marta qaytaryapman. 2 nuqtada emas, ya'ni kerak 3 nuqtani oqtiraylikanda. 3 nuqtani tushiryapman mana. Endi ipda emas, endi linekada qilaveraylik. Mana 3 nuqta shunday tushadimi mana? Tushyaptimi? Mana. Qayerdaligini topish uchun, qayerda o'lchardim? Endi hali 2 ni o'lchagandim, to'g'rimi mana buni? Endi 3 tikini o'lchayman. Sal kengayadimi? Sal kengaygandan keyin yana shu markazga qo'yib turib, yana yoy chizasiz mana. Mana. Ana u sal kengroq bo'ldi, mana 3 bo'ldi mana. 3 bo'ldi. 2 bilan, 3 tiki bilan mashinani to'g'ri. Oradagi 1 mm bor-da. Chunki mana bu yoylar, mana qarang-da, mana bu masofa, bu masofaning orasida qancha masofa bor? 1 mm bor xolos-da, to'g'rimi? Siz uni doskada shuna bo'layotgandir. Qog'ozda formatda chizayotganingizda rosa qalamingiz o'tkirlab chizyapsiz-ku, to'g'rimi? Yinadaqa darajada sterjillar bilan chizyapsiz. Endi qarang, 3, endi mana bu 4, orqaga qaytaman yana. 4 ni chizig'i kelyapti mana linekada chizaylik-a. Mana 4 ni olib tushyapman mana. 4 ni olib tushyapmiz mana. 4 qayerda bo'ladi endi? To'r qayerda bo'ladi? Ya'ni shu aylanamiz chizilgan edi, to'g'rimi mana bu? O'sha bilan yana kesishib yana 4 bo'ladi mana. Ozgina. Yo'q. Mana bu 2 dan o'lchaganimiz bilan 4 ham bittada-da mana, ko'rdingizmi? 2 niki ham 4 niki ham bitta joyda-da mana. Tushundingizmi? U 3 tika 1 mm ga radius katta xolos. Endi to'g'ri 1.5 mm bo'lishi mumkin, 2 mm bo'lishi mumkin. Bu variantingizni katta kichikligi bo'lmasa, o'tayotgan sharingizni, sferangizni orasidagi masofaga bog'liq. Xo'p, 5 nuqta topildi. Endi topilgan nuqtalarni nima qilishimiz kerak? Birlashtirishimiz kerakmi? Tepadan qaraganimizda bu chiziqlar bizga nima ko'rinadimi, ko'rinmaydimi? Tepadan qaraganimizda. Ko'rinadi deyapti kimdir, kimdir ko'rinmaydi deyapti. Tepadan qarasak, shu tepadan qaralishimiz shuni. Mana shu chiziq ko'rinadimi, ko'rinmadi? Ko'rinadimi? Yo'q, unaqa bizda ozgina deyilmaydi-da. Tepadan qaraganda ko'rinadi. Nima, qaysi joydan ko'rinmaydi? Agar mana bu konusda katta diametr bor, mana markazda chiziq. Shu konusdan pastidagi nuqta chizig'idan ko'rinmaydi. Ha. O'rtadagi o'q chizig'idan pastda bo'lganda ko'rinadi. Chunki mana bu chiziq, mana bu chiziqda. Shuning uchun mana bu egri chizig'imiz bizda ko'rinadigan bo'lib, mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Buni endi kimdir boshqa rangda qiladi, kimdir o'sha chizig'ni ajratib qiladi. Mana kesim chizig'i tepadan ko'rinishi buni. Endi pastidagini tugatganimiz yo'q. Pastidagini. Yo, kelib pastidagini ham ko'rib olaylik. Pastidagini qarab turinglar. Hali 3 ta bitta joyda deb ko'rsatdim. Keyin radius o'tkazdim. U mana bu yerni kesdim mana. Mana pastini ham kesdi mana. Kesgandan keyin mana bu o'qida bo'lib qoldi. Ya'ni konusda yasovchisida bo'lib qoldi. Xo'p, endi bu yasovchisini mana bu joyda kesdimi? Ya'ni mana bu yerda ham bor mana. 5 dan keyin 6 bo'ladimi? 6 dan keyin bunisi 7 bo'ladi. To'g'rimi? 7 bo'ldi. 6 shtrix, 7 shtrix. 6 shtrix bilan 7 shtrixni topishim kerak pastda. Buni topish uchun nima qilaman? Mana bu radiusni o'lchayman-da endi. Mana bu radius o'lchayman. Va bu radiusni olib, mana bu yerga nima qilaman? Mana chizaman mana. Ko'rdingizmi mana? Mana. Ya chizib nima qilib yormayapman? Haliga chiziqlar ko'payib ketyapti mana. Nuqta nuqta qilib chizyapman va 6 dan tushgan chiziqni ham kesyapti mana. Va 7 deb oldiga, 7 ni ham kesyapti mana.
Ya'ni qayta kesyapti, yasovchisini o'zida kesyapti. Bu degani mana shu yerda, mana bu konusda, mana bu qismi ko'rinadi mana. Mana. Va 7 nikan ochib chiqadi mana. Va bu tomonda ham bor, 6 bilan mana 7 nikan ham bor mana. Endi oradagi masofani kattalashtiraylik. Masalan, mana bunday mayda-mayda bo'lsa, sizga uncha tushunarsiz bo'lib qolyapti-da. Sferani kattaroq olaylik. Masalan, qana qilib kattaroq? Keling, mana sferani mana bunday oldim mana. Shunday sfera o'tkazyapman, qarang. O'tkazdim-a? O'tkizgan sferam, o'tkizgan sferam. To'rda mana bu yerda kesdimmi? To'rda sherik bu tomonda ham kesdimmi? Ikkalasini birlashtiramizmi? Mana bunday qilib. Endi konusni qayta kesdi. Mana bu konusmi? Konusni kesdim mana. Konusni agar shuni davom ettirsam, mayta kesardi. Ikkalasi kesishi bunda yana nima bo'lardi? Chiziq bo'lardi mana bunday bo'lib. To'g'ri? Qani, mana bunda qilaylik. Linekada qilaylik mana. Mana bunday bo'lib kesisharmidi mana? Ikkalasini kesgan joyi biz izlayotgan nuqtani berardi mana. Aytaylik, shu 8 nuqta bo'lsin mana. Shu 8 nuqtani pastda topish uchun nima qilaman? Sahihishtirik. 8 ni pastda topish uchun nima qilaman? Ya'ni to'g'ri mana, to'rni markazidan deyapsiz. 8 gacha emas, yasovchisigacha o'lchaysiz, tushundingizmi? Nuqtagacha o'lchamayin. To'rni yasovchisigacha o'lchayin. O'lchab turib qo'yib turib yoychisiz mana 8 ni beradi. Osonroq tushundingizmi endi? Kattaroq joyda osonroq tushunasizmi mana bu 8 bo'ladi. Oxirgi nuqta mana bu bo'lsa mana 9 ekan bu. 9 ni olib tushsangiz 9 maytda bo'ladimi? Shunaqami? Bu shtrixmi? Tepada bo'ladi shtrix mana. 9 bo'ldi. Lekin shu narsa 10 ham borda. Mana bu yerda mana 10 ham bor mana. Tugagan joyi 10 ham bor mana. 10 ni ham olib chiqamiz. 10 da bir şey yapamam. 10. Endi bizga ko'rinmaydigan nuqtalar. Masalan, to'g'ridan qaraganimizda mana bu bunday bo'lib ko'rinaverardi mana, bunday bo'lib mana. Bunday bo'lib ko'rinaverardi mana. To'g'rimi mana? O'tish chizig'i mana. Bu bitta bo'lib hali aytganimda bunday bo'lib ketgan mana. Lekin bu endi mana bu nuqtadan keyin bu chiziqlar ko'rinmaydi. Mana bu yeri ko'ringani bilan ketyapti deb mana aytdi. Lekin mana bunisi ko'rinmay qoladi mana. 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 O'tish chizig'i mana. Konus aytdan ko'rinadi mana. Agar buni rangli qilsangiz ajrab turadi. Hozir mana bu qizimiz rangli qilib kelibdi-ku. Men buni doskada ko'pincha qanaqa qilyapman? Ajratish uchun. Qaysi birinchi shtrixda nuqta nuqta qo'yib qo'yapman mana. O'ta chizig'i bilan chiqdi. Sal murakkabga o'xshayapti. Murakkab emasmi? Va konus mana bu yerdan chiqadi. Shunaqami mana yorim. Bu boshqa rangda bo'ladimi? Yo bir boshqa qalamni o'zida qilsangiz ham bo'laveradi. Yana o'sha gap. Kimdir rangda bajaradi. Xo'p, mana o'sha xoslarga bergan variantimizni nima qilamiz? Chizib ko'rsak, mustahkamlagan bo'lamiz. Savollar bormi yana? Yo'q-a. Bo'ldi, tugatdik.